aka hozir bitta aytgan gapingiz bizga juda boshqacha tuyuldi-da. Aka 500 ming so'mdan oshiq savdo qiladigan bo'lsak, hop. Xarajat bo'ladigan bo'lsa shu ekanda. Hop. Bitta avtomobilkasi bespatni mashina yangi nomida. Azizlar, ana ushbu zavchas magazinimizdan do'stlar, bitta 500 ming so'mdan oshiq savdo qiladigan bo'lsangiz, mashinangizni do'stlar bir marta abdusiy qilib, xudo xolasa do'stlar mo'ka qilib berish bespatni ichi degan xudo xolasa. Do'stlaringizga ham patlisa qilib qo'yasizlar. 7000 kam bor. Azizlar, 7000 dollar kam bor, Abdushi kam bor deyapti. Aka, bo'pti Abdushi aga. 5200. 5200 ga qo'sharsiz. Qo'shamizmi? Variant qilib bermaysizmi bo'lmasa? Variant ham qilib beraman. 3000imiz bor. Bo'ldi. Azizlar, ana bo'lmasam danga. 8000 ga beraman 6 oyga. 8000 ga 6 oyga berasizmi? Tushib bermaysizmi? Azizlar, variant tushirilmaydi, bitta aytiladi. O, bo'pti. Qolganini aka bo'lib beramizmi, oymoy beramiz? Bo'lib, oymoy 6 oyda beramiz. Azizlar, ana bo'lmasam akamiz ham dangal ekan. Oymoy bo'lib do'stlar 8000 dollarga. Oldimdan 3000 dollar pulingiz bo'lsa, variant ko'rish bo'lasiz, yetti avtomobilimiz ketaveradi. I do'stlaringizga ham patlisa qilib qo'yasizlar. Ekrandagi nomerlarga telefon qilasizlar, akamizdan batafsil ma'lumot olasizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum azizlar. Mana ko'rib turganlaringizdek, Gentra zapchas magaziniga yetib keldim, xudo xolasa. Andijon viloyatining do'stlar, Asaka tumanidagi yagona azizlar ichkarida hattoki Gentra'ni o'zi ham bor. Hozir sizlarga do'stlar, ushbu yerdan sizlarga kerakli avtomobillarni do'stlar, jihozlari, Damazlarga, Spark, Cobalt'larga do'stlar, nima jihoz sizga kerak bo'lsa, pastlarda difuzor yoki bo'lmasam do'stlar, tevadaligi Badmar, kolonka, Pioneer, diska, piska hammasini do'stlar taqdim etish harakat qilaman. Albatta do'stlar, ko'rib o'z fikringizni kommentariyada qoldiring, bittadan like bosib do'stlar, sahifangizga qo'shib istayna chiqmasin. Do'stlar, 2021 yil 24-20 avgustda do'stlar sinka bo'lyapti shu videorolikimiz. Imkon qadar do'stlarga palisa qo'yaverasizlar. Do'stlar, bo'lmasam ichkariga ketdik, videorolikimizni boshladik. Ya hozir buni qanaqa aksiyasi bor dedingiz hozir bizga? 5 ta olsa bitta qo'shib beramiz. Azizlar, 5 ta olinadigan bo'lsa, xolaganidan aka, 5 tasini sotib oladigan bo'lsangiz, 6-chisi do'stlar podarak ekan, xudo xolasa. Aksiya ketyapti ekan do'stlar, Gentra magazinida. Xo'p. Aka, endi bu rullarni ham aytdingiz-da, buni ham aksiyasi bor deb. Buni qanaqa aksiyalari bor aka? Buni ham 5 ta olsa bitta qo'shib beramiz. 20 ming so'mdan tanlab. Xolaganini tanlab olaveradimi? Azizlar, donasi 20 ming so'mdan deyapti. Tanlab olishingiz do'stlar, 5 dona oladigan bo'lsangiz, 6-chisi do'stlar podarak ekan. Hozir shu yerda shunday voqea bo'lyapti. Akalarimiz o'z savdosini ustida do'stlar qo'lga tushib qoldi. Xo'p, aka qancha bo'lyapti o'zi bu narxi? 5400 ga beryapman, xudo xolasa, xursandchilik. Nechinchi yil o'zi aka Nexia'm? 2015 220 ming yurgan. 220 ming yurgan 2015 Mokri Svetda do'stlar, Nexia 2 avtomobilimiz 5400 dollarga baraka. Baraka. Naqd pulga. Ana bo'lmasa aka to'ylarga mening, bizlarga ham nasib qilsin do'stlar. Do'stlaringizga ham patlisa qilib qo'yasizlar albatta. Bismillahirrohmanirrohim. Azizlar, bo'lmasa mana videorolikimizni boshladik. Azizlar, mana Gentra magaziniga xudo xolasa tashrif buyurmoqdamiz. Ichkarida hattoki do'stlar, Gentra, Gentra'ni o'zini ham olib kirib qo'yishgan. Imkon qadar do'stlar, hozir shu yerdan narxlarni bir fotosizlarga taqdim etaman. Ko'rib albatta o'zlaring bahosini berasizlar. I do'stlaringizga ham adresa qo'ysalaring bo'laveradi. Sababi do'stlar, eng so'nggi yangiliklar qatorida do'stlar sizlarga hozir narxlarni tushuntiraman. Diska kerakmi, kompakt kerakmi do'stlar? Nima kerak do'stlar? Imkon qadar xudo xolasa hozir ko'rib, albatta o'zlaring bahosini beraverasizlar. Mana bo'lmasam ketdi. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum, xormilar akalar. Olyasizlarmi? Azizlar, mana xudo xolasa ichkariga ham kirib oldik. Mana aytilgandek o'sha mashhur do'stlar Gentra, Gentra'mız ham ichkarida turibdi azizlar. Imkon qadar shu yerdan hozir sizlarga kerakli barcha do'stlar jihozlarni, narxlarini sizlarga taqdim etib boraveramiz do'stlar. 2021 yil 24 avgustda bo'layotgan ushbu videorolikimizni do'stlar, imkon qadar do'stlaringizga ham taqdim etib boraverasizlar. Sizlarga qanday narsalar kerak, imkon qadar do'stlar kommentariyada o'z fikringizni qoldirsangiz, yana do'stlar bitta sumka qilib sizlarga taqdim etib boraveramiz albatta. Do'stlar, hozir men bu zapchas magaziniga kirib oldim. Nimadan boshlashni bilmayapman to'g'risi. Shuning uchun do'stlar, birinchi kelinglar, magnitofonlardan boshlab qo'yaveraylik. Mana bu yerda do'stlar chiroyli qilib mana magnitofonlarni xilma-xilidan terib qo'yilibdi. Narxlari bilan bir ko'raylik. Do'stlar, tevada mana rullar ham bor ekan. I do'stlar, tevada har xil mana abdusovkalargacha tayyor qilingan. Damas do'stlar, hattoki mana stol orqadagi stol faralarimizgacha bor. Originaldanmi bular? Xo'p, bo'la, originali ham bor, xitoyli ham bor. Do'stlar, akalar, endi aka bizga shu magnitofonlarni bir narxlari bilan kelishtirsangiz, nomlari bilan. Nomlari endi aka bumi? Qanchadan qanchagacha o'zi asosiysi? Eng qimmat qancha, eng arzoni qancha? 150 ming so'm, 500 ming, monitorli ya ular, ha? Deflektorlari, qoralari 95 ming. Oqlari 90 ming so'm. 90, har bitta donasi, bir donasi, har bir donasi do'stlar 90 ming so'mdan Mercedes detektorlar. I do'stlar, mana Tevada rullar, cruise control rullar bilan. Xo'p, 110 dollar. Aha. Xo'p, 125 dollar.
Olsa yani 125 de olur. Olsa 90 da olur. 90 da olur. Olsa 125 de olur. 80 de olur. 85 de olur. 122 de olur. Hoppa, analizler. Uzun bana rullarını, naklarını bile yapıyoruz. Bu da olasa. Hakikaten bu tamamda bu damazlarını, o numaralarını borç ediliyor. Aha, ular kaçın hakikaten tablolar? 60 dolardan mı? Hop bala. Aki yine böyle öyle şeyden ketip olmuyor değil mi? İşte diva dediğim o piyano yer, kino ot, tavun kellerini çekiyor. Mo kino otlar bana. Aha. 100 mil sonundan. 100 mil sonundan. 100 mil sonundan. Mo kino ot 110 mil sonundan. Piyano yer 100 mil, kino otu 110 mil. Aa, burada cüp cüpe var ha? Ha. Yeni hatun bulan. Yeni hatun bulan. Vay. Damazlar ki diva ki barf ol ediyor musun? Bu olur ağabey. Ötte güzel olur. Hop. Malajı en çek. Kıtay mı? Kıtay. Piyano yer kino ot kıtay var. 58 olur. Arginal bu 81 dolar. Aa, arginal 81 dolar. Stop startlar 22 dolar. Hoppa, aynı şey stop startlar 22 dolardan her biri. 950 mil sonra serenalar. Hoppa, aizler bu serenalar görüyorsam ne gel gelerler bu lan. Güzel nahlardı. Nahını kaçta dediniz? 950 mil son. 950 mil son aizler. Hoppalara. Şimdi aizler bu tamamlardan ben çıralı aksesuarlar yani bırakın. İmkan kadar dostlar bu tamamlardan ben kirali cihazlar sizler gibi takdim et oramız. Eğer şu TV'de ki bana o abi sop geldi bana difizorlar. Kaçta böyle yaptı? Difizorlar. Spark'ta 250 mil son. 250 mil son dostlar Spark'ta difizor bana. Aha. 250 mi sonu? Yani değilse 21 dolar. Center abi sofya. Abi center abi sofya bu. Çok bolar. Akı tiva değil mi? Çihollar değil mi? Nakler ne bilsin bolar mı? Birinci de çihol. O bunu sıkılır renk. 73 dolar. 73 dolar. 73 dolar. Aha. Dementi de arginal. A dementi de dostlar arginal denek. Yani çihollarımız hop. Mo çihollarımız baron arkası kojalar var. Aizlem o. 420 mi son? Baron namlı yeken. Arka tamamı dostlar. Kojin ne yeken? Çok bolar. Hop. Şimdi aizlem bana bu yerde. Aksesuarlarımız için de Malibu çayı dostlar, Captiva, Skorlarslar, her türler var. Eğer şunu bizlere nakillerden çıntır varalarsınız mı? Bonus Skorlarslar. Hop. 78 bin sonlar bu. Aha. Bonus 120 bin son. Bonusu 120 bin son. Bana bonus şey. Bu yan 120 bin. Bu yan 120 dostlar. Lekin bana o aleyhi her sefer damazlarga dostlar köpçülü koyu aladı. Malibu çayı deyimiz. 78 Ay sinyal koyuyorsan bunu oraya bir yola. 78 bin son diye yaptı. Ake bizde medigar, edigar pultlar var ki. Medigar pultlar bu aken. Oo ben atıyor adam. 901 var, 903, 901. En arzama damasya koyu diyorlarımız ne? 150 bin son, tracker pult. Ayızlar tracker pult diye yaptı. En arzana hem dostlar 150 bin son diye yaptı. Elbette dostlar koyuyorsanız bunu oraya arken. Hiç kanka sunma. Şüphelerimiz ulan kemiyen bu ama hala. Geliştir veriyorum zaten. Ha bu oldu çinerli. Şimdi ayızlar imkan kadar havuzlarla takdim etip var oramız. Sizler hem körü bu fikrinizin kemiklere de kaldırış. İşiniz mümkün. Sebebi dostlar ki ingi seferi komentarınızdan oku çıkıp yine bir savallardı. Verişimiz asarra buladı. Azı biz doğrusu birinci mette sümke klikkenimiz için savallı. Uzun kelişeyem olsam bu meyatı. Doğrusu neslerini gömüttüğümüz kemçiller için elbette uzun soruyoruz dostlar. Hop. Ege bu tam onlarda bana. Sizinlerde tayyi koyu oluyor. Masaj nilerimiz var. Masaj nilerimiz var. Bula azı ne çıkılıyor? Narkalar kançadan. Üç kulübü ağzı, hop. Sezonu yamı yaptı. Mosu bu, 140 bin son. Bunusu 140 bin son. 140 bin son, Raylan talla varışız. Aha, talla varışız, 140 bin son. Hop, bu karış nevileri çeke? Bu karış nevileri ki, 180 bin son. 180 bin son. 180 bin son, bundan 5 dolar bitti koş veriyoruz. Hoppa, bundan 5 dolar ediyorum olsa bitti prizi yan bu. O anı olmasam, aizler 5 dolar ediyorum bu, siz hem daha soruk buna. Yani bir tersi o yüzge patarken, bu pal olarken elbette. Yine dostlar bu tamamda bana, parnalarımız var, harikalıdan. Pardalarım öte aksiyen ahlarda. Aksiyen ahlarda pardalarımız var. Hop. Ake damazlarda şimdi bir de kempele gitti. Kança bu olaydı? Bana kadar zamiş pardası var. Damazdı. Aha. Zamişi var. Hop bana. Bunun kempele. Orta eşi orka yoğun dike. 60 milyon bu olaydı. Peki bana kadar bakmalı bu. 40 milyon bu olaydı. Tördü onası. Tördü onası 40 milyon bu olaydı. Orta kapı otdike bunun 20 milyon. Zamişindeki 30 milyon. Aa çünerli. Aizler, narxlarni mana imkon qadar sizlarga taqdim etyapmiz. Aka bu tomonda tarfedalarimiz ustiga mana kojinli, oddiy materialli chihollarimiz bor ekan. Bular qanchadan bo'layapti? Aka damazlarniki yoki bo'lmasam Sparklarniki. Kojasiniki, damazlarniki 90 ming so'mligi bor, 110 ming so'mligi bor. Mhm. A Sparklarniki chi? Sparklarniki kuj, o latalistdan bor, yaxshisidan. A, buni bundanmi? 110 ming so'm. A, do'stlar, mana bundan aytayotgan 110 ming so'm deb pistollilar ekan. Tayyorligi uchib ketmaydi, qanaqa. Mo'la tanlab olish 40 ming so'm, hamma moshoniki. Damazniki 25 ming so'm. A, aizlar, mana bu tomondagilari, materiallilari 40 ming so'mdan ekan, damazlarniki 25 ming so'mdan. I, do'stlar, damazlarim bu tomonda mana kujinlilari ham turibdi albatta. Endi do'stlar, kapaylarda yoki bo'lmasa mana rullarga qo'yiladigan chihollar bor. 18 ming so'mdan. Talla olish, obshi, hollaganini oladigan bo'lsa 15 ming, 18 ming so'm. Buni ham 5 ta olsa bitta qo'shib beramiz.
Boragansız aka do'stlar, 5 ta olinadi bo'lsa, bittasi podarkka, 6-tasi azizlar. Xudo xolasa, imkon qadar do'stlar taqdim etib ko'raylik. Hoppa, ana do'stlar, tevaga junlar, tevaga. Ammo, a bo'ldi, bo'ldi gap. Azizlar, bu jentiramiz sotuvga qo'yaveramiz ekan, xudo xolasa. Xo'p, azizlar, donasini qanchadan dedingiz? Jupi 25 ming. A, azizlar, jupi 25 ming so'm, so'nsa zashni deyaptilar, tevaga qo'yib oladigan junlarni. Imkon qadar do'stlar, endi bularni ham narxini sizlarga aytib qo'yganimiz uchun ko'p chunki ko'pchilik do'stlar qo'yib yuribdi. Kim bir qiziqayotgan bo'lishi mumkin, narxlarni bilmasdan. Undan tashqari do'stlar, mana bu yerda barlar bor, Lacetti barga qiziqayotgan akalarimizga hozir bular. Xo'p bo'ladi, aka sog' bo'ling. Rahmat sizga. Aka, mana Lacetti barlarimiz mana ikki xil bor ekan hozir bitta. Damasga tushadi yo'llari yo'qmi? Mana bular shunga. Uzun bari bugun keladi, mana Monoston bor. Xo'p, bular qanchadan? 80 ming so'm. 80 ming so'm. Bular 85 ming so'mdan. Ha, siz Nexia'larga do'stlar 85 ming so'm. Xo'p, Damas'iki 80 ming so'm deyapti. I bular qaysilar aka? Bu Mitsubishi prosta. Ha, Monosparklardiki. Matiz'diki. Ha, bu Matiz'diki. Matiz'larki qanchaki? Matiz'larki ham 85 ming so'm. Matiz'larki ham do'stlar 85 ming so'm. Undan tashqari do'stlar mana skorslarimizga kiydirib oladigan rechakkal nimalari ham bor ekan. Bular qanchadan? 8 ming so'mligi bor, 15 mingligi bor, har xili bor, rezinkalilari bor. Ha, har xili bor ekan do'stlar, rezinkalilari bor. 10 ming so'mdan 30 ming so'mligachasi bor. 10 ming so'mdan 30 ming so'mgachaliklari bor ekan albatta do'stlar. Mejigar huquqlari bor. Ho, mejigar huquqlariga mana 15 ming so'mdan. Bular ham 15 ming so'mdan. 15 ming so'mligi bor, 30 mingligi bor. Ana do'stlar. Xo'p, endi pastda aka akkumulyatorlarga mana ko'zimiz tushib qoldi. Bu yerda endi necha xil akkumulyator bor? Bular narxi qanchada? 6 oy garantiyalari bilan. Delkorlar bor, Delkor ham bor. Delkor qanchadan? Hamma firmasidan. Nexia'lar bor, Delkor. Xo'p, Nexia'lar 610 ming so'm. 610 ming so'm. Delkordik. Garantiyasi 6 oy. Garantiyasi 6 oy. Xo'p, a bu tomondagi bu Atlant bor, o'zimiz Atlant. 230 ming so'mdan. Ha, Damas'larga to'g'ri kelaveradi bu. Ha, yiloy yangi do'stlar. Xo'p, 6 oy garantiyasi bor, 360 ming so'm. 330 ming so'm. Ha, 330 ming so'mdan. Xo'p bo'ladi. Aka, bizga o'sh Tevadagi kompaniyalarning narxlarini aytib bera olasizmi? Qanaqasi, aka, bir o'sha aytib ketayman. Bo'laveradi aka, mana shu chekkadan boshlaysizdan bo'laveradi. Nexia 2 dan. 14 Chevrolet 80 ming so'm, karchada uchmaydigani. A, karchada uchmaydigani. 140 ming so'm. Samarqand kalpa. Samarqand kalpa 140. Buni yonida turgani 100 ming so'm. Buni 100 ming so'm. Xo'p, bu tomondan Nexia 3 tiki. Nexia 3 kalpa 12 bor, 13 bor. Aha. 12 100 ming so'm. Xo'p. 80 ming so'mga chiqadi shunaqa. Atrofida. Xo'p, aka, mana shu Mers kalpangiz qanchadan? Mers kalpalarimiz 200 ming so'mdan qilib beramiz. Karchilda uchmaydi, yumshoq, sindir bo'lmaydi kalpa. Karchilda uchmaydi, sindir bo'lmaydi, sindir bo'lmaydi. 200 ming so'm u 4 ta balonga ham endi. 4 ta balon. Jupi bilan. Jupi bilan. Qo'yib berish xizmatlari bilan. Sizlar mana bu tomonlarda chiroyli Ravon brendidagi chiqqan ablisopkalarimiz, deflektorlar, undan tashqari do'stlar nikkellar. I do'stlar, bu tomonda mana glushitrlarimizga ham do'stlar nasadka, glushitr nasadkalari bilan do'stlar Tevada mana video registratorlarimiz bor ekan. Imkon qadar do'stlar hozir bularni ham narxlari bilan sizlar tanishtirib boramiz. Xo'p, aka, bu tomonda mana bular qanchadan? Xo'p, Malibu Akula. Ular aka 23 ming so'm. Donasi 23 ming so'mdan. Rangini qizig'i yo'q. Qizig'i yo'q. Xo'p bo'ladi. Endi do'stlar mana Tevada Ravon brendlarimiz bor, Chevrolet brendlari bor. Bular qanchadan aka? Ravon brendlar 45 ming so'm. Kattasi. Kattasi. Xo'p. Har xil ketaveradi. Lexuslarchi. 10 ming so'm. Lexusda 18 ming so'm. Lexuslar 18 ming so'm. Ha, bu Mercedes deflektorlarimizni qorasi bilan mana unaqa nikkellik bor aka. Bular 90 ming so'mdanmi? Ha, uni 90 ming, narisi 95 ming. Ha, qorasi 95 ming. Qorasi 5 ming qimmat. Mana bu tomonda video registratorlarimiz nomlari qanaqa bular? Lenovo mi yoki bo'lmasa? Lenovo bor, har xil nomli bor. Xo'p, qancha ular? 665 bor, 88 bor. Har xil aka, uni narxi hozir Abir hijo bo'lsa mashlarni aytib qo'ying. Bular hozir qanchadan turibdi narxlar? 250 ming so'mdan oddiylar. 250 ming so'mdan oddiy. Mana Cobalt-tikimi deyman, monitor. Bu qancha maosh? Yaxshisidan 105 dollar. 105 dollar. Xo'p bo'ladi. Endi bizga mana bu yerda Damas'larni mana nasadkalari bor ekan. 10 ming so'mdan har biri. Har biri. Xo'p bo'ladi. Yana bitta Cobalt-larki 23 ming so'm. Bitta narsa so'rayman, esimdan chiqdi. Mana rullarga agar xaridor keladigan bo'lsa, o'zlaringda o'rnatib berishga, o'rnatib berish ustanovka sharoitlari bormi? Azizlar, behijoy shuni keladigan bo'lsa, yurgizadiganlargacha qo'yiladi. Oho, stop startlargacha. Shunday do'stlar, bitta knopka bilan yurgizadiganlargacha o'zlari o'rnatib ham berishar ekan, xudo xolasa. Usta beradi ustani, arzonroq qilib gaplashib beradi. Lekin do'stlar, yana boshqa joyda qayerga borsamkin deb o'xtarib yurmas ekansiz. Endi keladi ish pital, pul bilan kelsa bo'ldi. Mo barda ham bir so'ramoqchi deydi, Tevadagi barlarga. Prosta buni qo'shimchasi ham bor-da, hozir. Xo'p, mana Damas'niki qancha Tevaga qo'yadigan narsa? Siflarimiz bilan.
90 bin so'mligi bor, bunisi 140 ming so'm. Aytlar, bu 140 ming so'm deyapti, mana. Bu holatda ko'rsalaring, kolonka qo'yadigan mestalarimiz bor. Ey do'stlar, buni bunda ketadigan 1 metrlik qo'shimchalari bilan. Bunday stikalat bo'ladigan joylari, aytlar. Endi mo vertolyotlarni ham tarbiyadan ustiga qo'ygani bir chiroyli qilib bezatgan aka. 50 ming so'm bunisi. Ho, bular 50 ming so'm. Bular 55 ming, 75 ming, 65 ming har xili bor. Har xil turidan bor, xudo xolasa. Va aka, mana shu narsaga juda qiziqamiz. Bu kobultnikimi deyman, a? Bu Spark'tikimi bu? Aka. Spark. Spark'tiki. Mana shular qancha aka? Bitta mashina komplektdi. 390. 390 ming so'm. Bularda Damazlarga ham chiqqanmi, chiqmaganmi? Damazga chiqmagan. 4 Damazga chiqmagan. Bu uni ko'ringlar, azizlar. Mashinani olgandan keyin poli-moli qilmasangiz bo'laveradi, chunki mana do'stlar tayyor holatda. Shunday mo'tt ustidagisini chiqarib olasiz, o'zini tozalab olasiz, ketaverasiz. Chiqadi. Ha, mana. Aizlar, yozda savolaveradi. Yozda savol. Qishda chiqarib olsangiz bo'laveradi. Qo'qsizmi, quriydi, narigini ko'rim, u tez quriydi, simligi. Sparktiki 360 ming so'm dedingiz-a? Shunday. Bitta kompyuterlik 390 ming so'm. Xo'p bo'ladi. Yo'q, aizlar, endi imkon qadar sizlarga taqdim etdik, to'g'risi. Undan tashqari yana bitta ikkita narsa so'ramoqchi edim. O'tomonda tirepkalar bor ekan, mashinalarni yuvadigan. Endi bularni ham bir narxini bilib qo'ysangiz bo'lar emas. Mana 13 ming so'm, 15 ming so'm, har xil bor bunda. Yana 20 ming so'm kattaroq. Eng kattasi 20 ming so'm. 20 ming. Bo'ldi, tushunarli. Qisqaroq qilsak bo'lar ekan albatta. Ular endi shu bilan do'stlar, nima desak bo'lar? Video rolikimizni yakunlasak bo'lar. Sababi hamma narsani so'rab bo'ldi, imkon qadar tezlik bilan. Bitta narsa, motomonda Lacetti signallari hozir qo'yilyapti. Ular qanchadan o'zidan? 45 ming so'm Lacetti signali, Malibu signallar bor, 70 ming so'm. Malibu signal 70 ming so'm. Ha, Lacetti signal do'stlar, 45 ming so'm deyapti. Damas signallar 20 ming so'm. Damas o'zining zavod Zavatskoy. Diditlar, azizlar arzon aka, biz Lacetti qo'yasiz ham ichib ola qilmaydi, xudo xolasa. Xo'p do'stlar, Gentra magazinimizni mana yana bir bor oldi tomonidan ko'rinishlar azizlar. Shu yerda mana xudo xolasa sizlarga sumkalarimizni taqdim etdik. Do'stlar, panirovka torttirish xizmatlari yoki bo'lmasam polirovka, kuzov bo'yicha do'stlar ma'lumotlar, ustalar kerak bo'ladigan bo'lsa do'stlar, mana bu tomonidan yana bitta xudo xolasa o'zlarining do'stlar servislari bor ekan. Imkon qadar do'stlar hozir bu yerdan akalarimizdan bir ma'lumotlar olishga harakat qilaveramiz. Mana do'stlar, bir musim ichkariga ketdik birgalikda. Xo'p do'stlar, mana ichkariga kirdik, mana ustakalarimiz barchasi ishlayapti. Xo'p, akalar hormanglar. Xo'p, akalar, agar biz mashinamizni olib keladigan bo'lsak, yoki bo'lmasa bozordan olsak, kraskasini tekshirgani imkoniyatlar bormi, tekshirib bering. Xo'p, agar oynalarimizni tonirovka qilmoqchi bo'lsangiz. Tuning jihozlari xizmatlari ham bormi? Azizlar, mana shu kelsalari yonidagi servisga kirsalaring ham do'stlar, hamma imkoniyatlar bor ekan. Boshqa joyga do'stlar, ustoqlar yurmaysiz. Nima istasangiz do'stlar, tonirovka qilish kerak, kraskaga qilish kerak, tekshirtirish kerak do'stlar, barcha imkoniyatlar bor ekan. Nima desak? Do'stlar, agar sal etbetini turtib oladigan bo'lsangiz, ilovani turtmanglar-ku. Xizmat kerak bo'lsa, shu kelsangiz ham do'stlar, barcha xizmatlar imkoniyatlari bor ekan albatta. Do'stlar, do'stlarizga ham panelsa qolaverasizlar. Mana Nexus 3imiz uje bir marta polirovkadan o'tdimi? Aytsam mana. Tayyor holatda, xudo xolasa. Xo'p. Oppa, yana ikkisi logi bormi? Aizlar, bu 3 marta bo'lar ekan polirovkasi, bu bir martada emas ekan. Aizlar, mana holatlarni ko'ryapsizlar. Doim aizlar nima xizmat kerak bo'lsa, barcha imkoniyatlar bor ekan. Bemalol kirishlaringiz mumkin. Do'stlar, avtomobil jihozlari yoki bo'lmasam, tuning jihozlari xizmatlari, kuzov jihozlari xizmatlari do'stlar kerak bo'ladigan bo'lsa, mana Gentra magazinimizga kelsangiz, xudo xolasa bu yerdan do'stlar zapchasini olib, shunday bu tomonga kirib turib, mashinangizni shunday qo'yib turib, tuzattirib olish yoki o'rnatib olish imkoniyatlari bor. Deganim, uni olib qayerga borsam ekan, kimdan so'rasam ekan, degan anaqa gap so'z bo'lmaydi albatta. Do'stlaringizga podest sahib bo'lasizlar, chunki do'stlar, bu eng so'nggi yangiliklarimiz qatorida bo'ldi. Chunki 2021 yil avgust oyida do'stlar, Gentra magazinimizda mana sumkalarimiz bo'ldi albatta. Endi azizlar, sizlardan like so'raganimiz sababi imkon qadar do'stlarga podel sahifalaring yoki bo'lmasa like bosib qo'ysalaring videoim shunchalik bir trendga chiqib beradi. I do'stlar, ko'proq insonlar ko'rishiga sabab bo'ladi. Barchalaringga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xudo xolasa, keyingi videolarimizda endi oxirgi yangi chiqadigan videolarimiz Qo'qon mashina bozorlaridan bo'ladi. Taqdim etib boraveramiz. Mana shu narsaga men qoyil qoldim do'stlar. Magazinning nomini do'stlar Gentra qilib nomlagan. Gentra do'stlar, mana ichkarida turibdi, xudo xolasa. Do'stlar, hozir men sizlarga ichkaridan ham taqdim etdim albatta. O'rishini o'rasizlar degan umiddaman. Bo'lmasam sog' bo'linglar. Barchalaringga rahmat. Ushbu avtozavchasimizni do'stlar bekariga Gentra magazini deb nomlanmagan. Ushbu Gentra avtomobilimiz do'stlar, men uni ko'ryapsizlarmi? 80 ga 80 diska balonlar bilan do'stlar, chiroyli tonirovkalar bilan tayyorlangan. Azizlar, lekin buni do'stlar qanday qilib olib kirganiga qiziqadigan akalarimizga do'stlar bu tomonni ko'rsalaring, o'zlaringiz tushunib olaverasizlar. Albatta bittadan like, i kommentariya kutib qolaveramiz.
Sizler, hop, sizler gibi bitten arsa desem, huda halası yavan yapırmagen bulamam. Çünkü Asaka, Andijon viloyati Asaka tumanida dostlar, işte Gentra magazinimiz dostlar. Uzun yanında dostlar, şu egeler uzun ikiyken, o mali bu hafta bilimi satılarken dostlar, bana uzun götürüp sizler. Hop online'da, birinci hop. Paysadagi Malibu'larımızdan, hali Impala'lardan masoz yangi chiqqanda. Bu do'stlar esa oldingi birinchi avlodlardan desak bo'laveradi albatta. Aka o'zi buni yili necha? 2000 do'stlar 12-yil paysasi. Birinchi paysa, hop 100. Azizlar 143 ming yurgan 2012-yil birinchi paysa Malibu avtomobilimiz mana ko'rishlaringiz mumkin do'stlar. Bu bakovlarda do'stlar chiroyli chiroyli mana pavrutniklar bilan avtomobilimiz do'stlar balonlari yangi holatda turibdi albatta. Avtomobilimizni do'stlar balonlari 18 diska balonda Chevrolet 18 diska balonlar bilan turibdi. Shunga qilinmagan. Endi do'stlar buni salonlarning holatlarini ko'ringlar. Endi do'stlar bular birinchi paysa bo'lsa ham Malibu. Bular do'stlar barcha oynalar elektronik holatda. Hop, sidenlarimiz do'stlar ligrovkalari bor mana ko'tarib tushiriladigan xudo xolasa. Rullari do'stlar zavodskoy rul. Hop, parkovkalarimiz, rushnoyimiz do'stlar knopkada. Barlarimiz va do'stlar mana tablolarining holatlarini ko'rishlaringiz mumkin. Bismillahirrohmanirrohim. Oh, bizga nasibini 260 ga chiqargan. Voy jonivar 260 ta bilmana endi. 12 ikan aka 2012 hop 260 ga chiqardi do'stlar yurganini aytdik. Hop poli qilmagan do'stlar lekin ko'prik tashab qo'yilibdi. Endi xudo xolasa akamizdan imkon qadar do'stlar batafsil ma'lumotlarni olishga harakat qilamiz. Hop tevada do'stlar Delfin mana shoxlarimiz bilan endi do'stlar buni orqa salonlarning holatlarini ko'ringlar. Do'stlar bay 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 mana do'stlar ana sizlarga eshiklarning yonida do'stlar barchasida to'tta nimasi aka orqa kapotni ochib qo'yasizmi ye voy qishloqi degan joyiga do'stlar ushbu Malibu avtomobilimiz aka bekitib yuboring imkoniyatingiz bormi shuni bekitib yuboring kapotni bekitib yuboring aka opa azizlar Malibu avtomobilimiz mana ortidan ko'rinishi Azizlar, mana shu kinopka har safar ko'rganimda bosh kerak deyman, mana shu safar do'stlar esimdan chiqib qoldi. Bunday qissalarning buppa deb ochilib ham ketaveradi. Xo'p, azizlar, avtomobilimizda 100 talik temir metallarimiz bor. Ana do'stlar, tayyor holatda xudo xolasa, zapaska balon, balon kuluch, dam kirat va do'stlar, mana tayyor holatlarini ko'ringlar. Mashina do'stlar 2012-yil, tayyor gazlari bilan xudo xolasa. Aka, o'zi buni kraskalari qanday? Kraskalari xullas strashnik altagi yo'q. Xo'p, strashnik altagi yo'q. Oldi kapotda o'zida sepilgan. Hop, oldi kirlov ham alishgan. Aha. Oldi chap eshiklar ham alishganmi? Kraska. Hop. Orqa kirlov, orqa kapot kraska. Azizlar, oldi kirlov, oldi kapot va orqa kapot ham kraska. Hop. Xullas, oldi motor kraska. Avtomobilimiz motor hadovoylari qanday o'zi? O'zi kraska bo'lmagan joyini o'zi aytsiz bo'lar ekan, bormi? Bormi? Tomi kraska bo'lmaganmi? Mana shu eshik tozami? Yo'q, qoyilik, mana shu toza ekan. Mana shu bir nima? Mana shu tini bir nima qilib olish kerak. Ich chiqmasdan yuratdi odam. Azizlar, bu Malibu'ni ko'ryapsizlarmi? Aka, endi men hozir boshda aytib qo'ydimda, eng arzon Malibu'lar qatoridan deb qo'ydim buni. Endi o'rtasiga tiqib qo'yasiz. Eng arzon Malibu'lar qatoridan degan bo'lsangiz, hop, eng arzon Malibu'lar nech pul aka? Aka, siz aytingda uni. Eng arzon bu 11 ming dan ozgina o'tib bering. Azizlar, 11 ming dollar ozgina kam bor ekan. Xo'p, variant barter imkoniyatlari. Bor 7000 dollardan 6 oygacha uyog'i chiqib boradi 7500. Azizlar 7000 dollar bitta xudo olsa yangi damazni puli bo'lsa do'stlar, hop 6 oygacha variantda imkoniyatlari bor ekan. Do'stlar imkon qadar. Aka balonlarni ko'rsatib o'tdik. Xudo xolasa imkon qadar do'stlarga patent saqib qo'yasizlar. Hop, telefon nomerlar 97li 338 77. Ha, 97 417 73 73 raqamli telefonim do'stlar. Ushbu Malibu avtomobilimiz akamizdan batafsil ma'lumot olamiz. 2012-yil birinchi paysa do'stlar. O'b yurganini ham aytib o'tdim ekranlaringda do'stlar, nomerlari va o'b narxlarini taqdim etdik. Do'stlarga patent saqib qo'yasizlar albatta. Masalangizga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Do'stlarga patent saqib qo'yinglar. Hoppa, ey do'stlar, bitta narsa esimdan chiqib qolibdi. Oldi faramizni do'stlar suv sepadigan mana yerda nimalarimizdan bor ekan tayyor, xudo xolasa. Men bitta ano Mers BMW'larda bo'ladi bo'ylabdi. Aka, bu oldi faramizni suv sepadimi? Yo, ustini qurib qo'yilganda. Yo, bo'ldi. Azizlar, fara ham ushdi kelgan. Bu birinchi paysada u bularda sepmas ekan. Lekin ishlaydigan qilsa bo'ladimi? Sepadi, yomg'ir yoqqan paytda. Ha, yomg'ir yoqqanda suv sepadimi bu? Ajoyib ekan, lekin sizlarga antikvaru, ha? Azizlar mana,
imkon qadar do'stlarga politsiya qo'rursizlar. Do'stlar bittadan laykam eslaringdan chiqmasin. Sizlar Lacetti so'ragan akalarimizga mana do'stlar dehqonlardan 2012 dedingizmi? 2011. 2011 luktozlaring qo'yganmisizlar? İyi dostlar 2011 3. paysa dostlar avtomat korupka Tivada dostlar lüklere bilen. Azizler avtomobilimizin 4 balonlarını kuratlar. Orta kuratlar size blorada elbette. İyi dostlar avtomobilimizin balonun diametreleri 15 diske balonda Nexi 3-2 kalpaylar bilen türüptü. Çünkü akılın megen. Yeni dostlar bunun salonlarını kuratlarını görüyorlar. Hop. Bana yonlarda dostlar aquafrint. Oynalarımız dostlar barçası elektronik kuratlar. Sidinelerde dostlar çikollar. Lacetti bar ve dostlar avtomat korupka. Tivada dostlar bana lüklerimiz bulan. Aki ozu bunu yürgeni kança? 270 000. Azizler 270 000 kilometre yürgen. Hop. Poli kılıngan. Köbrilerimiz hem uz orunda türüptü. Ve dostlar ortadan bir kolaklarını kursatıp koyayım. Bana dostlar. Uşu Lacetti avtomobilimiz ortadan görünüşü. 2011 3. paysa 1-3-2. Hop. 100 tane yangi temir metanımız. Polları dostlar şunki kılıngan. Zapaske balonları hem uz orunda türüptü. Yani koygan joylarını kursatışım hacatı yok. Hop. Azizler Lacetti sorunlarının o'zlariz juda ko'proq oldilaring. Shuning uchun do'stlar, bitta bo'lsa ham o'zim suyumga qora urdim. 3-chi paysalarda do'stlar, obligatoriy konditsionerlarimiz bor. O, bu 1.8 mi yo? Buningcha, ha, 1.8. 1.8 motor do'stlar, 16 klampi deb o'tilyapti. Rullarimiz do'stlar, gidrolkalari, yangi akkumulyatorlargacha o'rnatib qo'yilib, xudo xolasa, gazlarimiz bor albatta. Aka, avtomobilimizning motor xadovoylari qanday? Motor xadovoylari o'ta go'zal holatda. Aka, minib ko'rib tekshirib olaveradimi? Xo'p, bo'ladi. Buni narxini qancha so'rayapsiz? Buni narxini 7000 kam bor. Azizlar, 7000 dollar kam bor, addushi kam bor deyapti. Aka, bo'pti, addushi olgan. 5200. 5200 ga qo'shasiz. Qo'shamizmi? Variant qilib bermaysizmi bo'lmasa? Variant ham qilib beraman. 3000imiz bor. Bo'ldi, 3000. Azizlar, ana bo'lmasam, tanga 8000 ga beraman 6 oy. 8000 ga 6 oyga berasizmi? Tushib bermaysizmi? Azizlar, variant tushirilmaydi, bitta aytiladi. O, bo'pti. Qolganini aka bo'lib beramizmi, oymoy beramizmi? Bo'lib, oymoy 6 oyda beramiz. Azizlar, ana bo'lmasa, akamiz ham dangal ekan. Oymoy bo'lib do'stlar 8000 dollarga. Oldindan 3000 dollar pulingiz bo'lsa, variant ko'rish bo'lasiz, yetti avtomobilimiz ketaveradi. I do'stlaringizga ham podlistga qilib berasizlar. Ekrandagi nomerlarga telefon qilasizlar, akamizdan batafsil ma'lumotni olasizlar. Azizlar, davom etamiz. Navbatdagi Nexi 3 avtomobilimizni ham ko'rmasalaring bo'lmaydi. Sababi azizlar, 2018 4-chi paysa do'stlar, avtomatdan ekan mana. Doğru so'zlarni ko'rib turibsizlar do'stlar, shunga yarasha o'zlarining bahosini beraverasizlar avtomobilimizni. Azizlar, mashinaning kraskalari toza ekan, xudo xolasa. To'rtta balonlari bilan. Akalar, sog' bo'ylar. Kan. Rahmat aka, rahmat. Xudo xolasa. Azizlar, salonlarni ko'ringlar avtomobilimizni mana. Azizlar, oynalar barchasi elektronik holatda. Mana bu yerda do'stlar nikellarda yopishtirilgan mana Nexi 3 poli ko'brilarimiz o'z o'rnida. Stidenlarda do'stlar chixollar bor. Hop, avtomat korobka va do'stlar mana torpedalarni ham ko'rishlaring mumkin holatlarini. Hoppa, azizlar, avtomobil haqiqatda Nexi 3lar ham yaxshi chiqqan. Namolakiga stidenlari. Hop, kraskasi yo'q toza. Aka, kraskalari yo'q toza. Yurgani qancha o'zi buni? Yurgani 60 ming yurgan. Azizlar, yurgani 60 ming kilometre yurgan, Nexi 3imiz do'stlar, avtomobilimiz oltin ko'rdi. Aka, buni sir bo'lmasa, buferiga nima bo'lgan? Buferiga qanday tanur, hali qora hali kraskasi ko'chib qolgan ekan, shuning uchun yangilaymiz, qo'yamiz. Boshqa nuqsoni yo'q. Azizlar, shu kira buferga hech qanaqa ziyon yetmagan, xudo xolasa. Bemalol tekshirtirib olaveramiz aka. Xo'p bo'ladi. Hali avtomobilimiz gaz ko'rmagan ekan. Yi propan dekani bu. Aka, sir bo'lmasa, shu bitta propan qanchaga to'ladi, nech kilometrga? 100 mingdan oshib 120 mingga to'ladi. 120 mingga to'ladi? 400 450 kilometr yuriladi. Azizlar, 450 kilometr bemalol yuraverasiz ekan, xudo xolasa. Aka, buni narxini qancha so'rayapsiz? 9 ming kam bor deyapti. Azizlar, 9 ming dollar kami bor, xudo xolasa, ustingizga bemalol tekshirib olaverasiz ekan. Buni variant batareya imkoniyatlari. Tag'in narxiga sotiladi. Ta'kidlar bexijolat. Xo'p bo'ladi. Azizlar, ekrandagi nomlarga telefon qilib, akamizdan batafsil ma'lumot olasiz. Do'stlaringizga ham foydali saq qo'yinglar. 2018 4-chi paysa avtomatdan do'stlar, propallargacha o'rnatib qo'yilgan xudo bo'lsa, dokumentalni 97-talikmi? Yo'q, 97-lik. Ha, 97-lik kodi bilan 338 1331 raqamiga telefon qilib, ushbu Nexi 3 avtomobilimizni akamizdan do'stlar batafsil ma'lumotni olaverasizlar.